Chiqqanda o'zlaricha хайп qilishdi. Odilxon, Saturn, poyga o'ynaymiz, boshqa. Man hech kimga ответ qilgan emasman shuncha paytgacha. Namangan qo'llab-quvvatlab, поддержка da bo'lib tursani, ответ yomoni bo'ladi mana o'shalarga. Gentra kapoti tagida 2 litrli Opel motori turibdi. Yoniga nima qo'shilgan, boshqa qo'shilgan aytilmaydi, lekin действо bor. O'zingizcha Gentrani Malibini qo'yishsizlar, 600 dan hamma хит bo'lgan. Bizni Namanganda ham mana ответ otadiganlar chiqdi. Akalar, hozir men bu mashinani sizga ovozini bitta eshittirib qo'yaman. Akalar, yana ham bu mashinamiz hali programma qilinmagan. Bunga стеч va boshqa спортивный programma urilgandan keyin 616 ham kelolmaydi. Saturnga ham kelolmaydi. Odilxon ham kelolmaydi. Namanganda bitta bo'lib turibdi. Bittadan like bosib qo'ying, o'shalarga yetib borsin. Temir tesan mashinalarni рисовка qilib chiqarish servisi. Bizni Namanganda ham bor uncha munchasini choyini ichirib yuboradigan mashinalar.